Real Madrid'ning ashaddiy fanatlari uchun YouTube olamida yagona o'zbek tilida Real Madrid yangiliklari kanali. Kanalga obuna bo'ling. Qiziqarli sharhlar, o'yin oldi tahlillari, statistik ma'lumotlar. Barchasi Real Madrid haqida. Hala Madrid, olg'a Madrid. Qirollik klubining atrofi va ichidagi eng so'nggi yangiliklar ketma-ketligi bilan Real Madrid yangiliklari kanali. Assalomu alaykum. Kanalga obuna bo'lish va like bosish sizdan, so'nggi yangiliklar esa bizdan. Ueslik erkatoyimiz Real jamoasi vingeri Gareth Bale'ga Manchester United'dan qiziqishlar borligi to'g'risida mishmishlar tarqaldi. Bu fikrlarga asosan Qizil Iblislar hujum chizig'ini kuchaytirish uchun qishda futbolchini 50 million funt evaziga xarid qilishga tayyor emish. Oldinroq Gareth Bale'ning Shanghai Shenhua'ga o'tish borasidagi mishmishlar yangiragan edi. Uels terma jamoasi a'zosi Qirollik klubiga 2013-yilda Tottenham safidan o'tgan edi. Bale joriy mavsumda barcha turnirlarda 23 ta o'yinda maydonga tushib, 6 ta gol va 3 ta assistentlikka erishdi. Juventus forwardi Cristiano Ronaldo Real hujumchisi Karim Benzemani Turinning UEFA'siga taklif qilmoqchi. Xabarlarga ko'ra, Juventus bosh direktori bu transferning imkoniyatlarini o'rganmoqda. 31 yoshli Karim Benzema joriy mavsum La Ligada 11 ta o'yinda maydonga tushib, 9 ta gol va 3 ta assistentlikka erishgan. Cristiano Ronaldo esa 2009-2018 yillar davomida qaymoq ranglilar sharafini himoya qilgan va o'ziga xos tarix yarata olgan tirik afsona. Ko'ngillarni xira qiluvchi xabar. Yarim himoyachimiz Xames Rodriguez chap oyog'i tizzasi bo'g'imidan jarohat oldi. Deya xabar bermoqda Qirollik klubi rasmiy sayti. AS nashrining xabari berishicha, ushbu jarohati bois futbolchi 6 hafta maydonga tusha olmaydi. Shu tariqa kolumbiyalik futbolchi 18-dekabrda bo'lib o'tadigan El Clasico'da umuman 2009-yil hisobidan boshqa maydonga tushmaydi. Hamis 15-noyabr kuni Kolumbiya terma jamoasi mashg'ulotlarida jarohat olgan. Tibbiy ko'rikdan o'tib olib Real safiga qaytdi. Hamis Real safida so'nggi bor Yevropa Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Galatasarayga qarshi o'yinda maydonga tushgandi. Asosiy tarkib borasida omadi chopmayotgan Mariano faoliyatini Rimda davom ettirishi mumkin. Real zaxirasida qolib ketayotgan Mariano Dias xizmatlari bilan Roma jiddiy qiziqmoqda. Rimliklar Diasni qishki transferlar vaqtida sotib olishi mumkin bo'lgan futbolchilar ro'yxatiga kiritgan. Real 26 yoshli futbolchini sotib yuborish haqida o'ylamoqda. U joriy mavsumda klub safida bitta ham o'yinda maydonga tushmadi. Uning transferi esa 20 million yevroga baholanmoqda. Milan Shkiryan ispan grantlari oromini o'g'irlagan Barcelona va Real klubi Inter himoyachisi Milan Shkiryanning xizmatlariga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Slovakiyalik futbolchi milanliklar bilan yangi shartnoma tuzgach, tovon puli haqidagi band chiqarib tashlangan. Avvalroq Inter futbolchisi 60 million yevro evaziga sotishdan bosh tortgan. Milan bo'yicha taklif qishdayoq beriladi. Biroq ushbu transferga faqatgina yozda ruxsat berilishi mumkin. Milan joriy mavsum A seriyada 12 ta o'yinda qatnashib, bitta golli uzatma berdi. Real kelasi yili kimlarni jamoa tarkibiga jalb qilishni o'ylab oldi. El Demarque xabariga ko'ra, Real prezidenti Florentino Perez bir yo'la 4 ta futbolchini transfer qilmoqchi. Asosiy nishon Red Bull futbolchisi Erling Haaland. Ushbu mavsumda u 18 ta o'yinda maydonga tushib, 26 ta gol kiritishga ulgurgan. Shuningdek, nomzodlar qatorida Villarreal futbolchisi Samuel Chukwueze, Everton hujumchisi Monze King hamda Chelsea'da porlayotgan Callum Hudson-Odoi kabi futbolchilar ham bor. Real prezidenti yana bir mas'ul lavozimni egalladi. Ispaniyalik funksioner Florentino Perez klublar bo'yicha jahon chempionatini o'tkazish bo'yicha shug'ullanadigan butun jahon futbol assotsiatsiyasi prezidenti etib saylandi. Juma kuni Real, Milan, Boca Juniors, River Plate, America, Oakland City, Guangzhou Evergrande, Mezembe klublar rahbari FIFA shtab-kvartirasida uchrashgan. Uchrashuvdan maqsad esa yangi tashkilotni tuzish va yangi talqindagi klublar o'rtasidagi jahon chempionati musobaqasini rejalashtirishdan iborat bo'lgan.
Natijada yangi tashkilot tuzilgan va unga real rahbari prezident etib saylangan. Ushbu tashkilotni FIFA ro'yxatdan o'tkazgan Peres tog'a muborak bo'lsin. Aytmoqchi va bildirmoqchi bo'lganlarim hozircha shular. Yangiliklarni o'tkazmaslik uchun kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sevimli yakun Hala Madrid, Olga Madrid.